Qora qora jintra yuzda da. Shirin bola, vaqtingiz bora bo'lmasayam, уже siz maniki. Ey, mani kim deb o'ylayapsiz? O'zingizdan siz kim yesa vos. Trend qo'ying, Chiko magazinida yangiliklar kelgan. Yuring, undan ko'ra ko'rsataman sizga. Qarang, Chiko magazinimizda shunaqangi двойка lar qiz farzandlar uchun olib kelib qo'yibdi. Narxi 69 mingdan ekan. Voy, to'xtab turing, unda men 5-6 ta olib olaman. Qo'yib turing, bundan ham zo'rlari bor. Yuring bu yoqqa. Orqamda turgan двойка, тройка lar ko'ryapsizmi? 89 mingdan ekan. Voy, rostdan ham shular a? Ha, hali bu hammasi emas. Yuring bu yoqqa. Voy, mana velour двойка dan ko'chadan 150 mingga oldim. Bu yerda ham 150 ming bo'lsa kerak a? Qanaqa 150 ming? Chiko magazinimizda 99 ming. Eng qizig'i, buni 8 xil расцветка si bor. Bu hali hammasi emas. Yuring bu yoqqa. 3 oydan 6 oygacha bo'lgan o'g'il farzandlar uchun Xitoydan keltirilgan original sviterlar 49 mingdan. Ey, bir donasi-ya? Qanaqa donasi? Tanlab olishi 49 mingdan. Yuring bu yoqqa. Qisqasi, shu yerda ko'rib turgan barcha Xitoy original kiyimlar 39 mingdan 99 minggacha sotilyapti. Eshityapsizmi? Ha, siz? Shuncha kiyim nima qilasiz? Jiyanlarimga oldim, Chikoda arzon ekan. Ти-пути, у-ту-ту, най-най, най-най.